Topalkovnik, kursant sırası Kasamyon tabak olsun için yetip geldim. Uz hizmet mecburiyetlerimle vicdanen bacarışke Kasamyon kılamak. O'zbekiston Respublikasi prezidenti va xalqiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Safga. U bo'ladi. Davlat bojxona qo'mitasining bojxona institutida vatanga qasamyod qabul qilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda kursantlar, ustozlari, ota-onalari keng jamoatchilik guvohligida qasamyod qabul qildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti va xalqiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Safga. U bo'ladi. Marosimda Davlat bojxona qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Ilhom Muxtorov so'zga chiqib, qasamyodiga sodiq bo'lish inson uchun or va nomus masalasi ekanini aytdi. Qadrli kursantlar, bugungi tantanali tadbirda vatan va bojxona xizmatiga qasamyodingiz oriyat, g'urur va sadoqatni hamma narsadan ustun qo'yadigan bizning xalqimiz uchun oddiy so'z emas, balki vatan va xalqimiz oldidagi burchingizni matonat bilan bajarishni anglatuvchi va'dangizdir. Qalbingizda muhrlanadigan bu qasamyodingiz butun hayot faoliyatingiz, halol va pok xizmat qilishingiz uchun vatanga sadoqat ifodasi bo'lib qoladi. Bojxona instituti kursanti bo'lishdek sharafli kasbni bolaligimdan orzu qilganman. Ko'p bosqichli imtihonlardan o'tib, bugun mana qasamyod qabul qildik. O'tgan yillar mobaynida universal jang sport turi bo'yicha 2 karra jahon chempioni bo'ldim. Hozirgi kunda belbog'li kurash bo'yicha sport ustasiman. Temurbeklar maktabini a'lo baholarga tamomlab, bojxona instituti kursanti degan sharafli nomga sazovor bo'ldim. Joriy yilda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Toshkent Temurbeklar maktabi harbiy akademiyasini a'lo darajaga tamomlab, O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona qo'mitasining bojxona instituti 1-o'quv kursiga qabul qilindim. Ayni damda tantanali ravishda hamma kursantlar qasamyod qabul qilishdi va kursantlarning kayfiyati a'lo darajada. Kelajakda barcha kursantlar o'z yo'nalishining yetuk mutaxassisi bo'lib chiqishiga ishonaman. Bojxona ishi yo'nalishini tanladim. Bunda yurtimiz tarqatlarining iqtisodiy xavfsizligini qo'riqlash talab qilinadi. Men yo'nalishimda asosan O'zbekiston Respublikasi hududiga kirib kelayotgan import va chiqib ketayotgan eksportlarni nazorat qilish vazifam bo'ladi. Bugun ota-onalarning yuzlarida ko'rdik, juda ham tabassum bir quvonchli holatlar. Biz o'zimiz ham shu vatanga qasamyod qabul qilganligini agar eslaydigan bo'lsak, o'tgan davrlar bilan bugungi kundagi yoshlar tubdan farq qiladi. Ularni shu tizimga kirib kelishi shijoat bilan, katta kuch, katta g'ayrat bilan kirib kelyaptiki, mana bugun qarasak, yana 3 yil, 4 yildan keyin bular zabardash kadr bo'lib yetishadi degan umiddaman. Umuman harbiy ta'lim muassasalariga abituriyentlarni qabul qilish bir nechta bosqichlardan iborat. Demak, avvalambor hududiy boshqarmalarda bo'ladi dastlabki bosqichlari. Demak, bular sog'lom bo'lishi kerak. Testlardan o'tildi. Bojxona institutiga kelganda ham bular suhbatdan o'tildi. Mana ulardan eng saralarini saralar tanlab olindi. Eng quvonarlisi belgi qabul qilgan bolalarimizdan yarmidan ko'pi ingliz tilini biladi va LTS sertifikatiga ega. Demak, bular uchun alohida ingliz tilli guruhlari ochildi. Ular birinchi bosqichdan boshlab ingliz tilida o'qiydi. Nima uchun ingliz tilida? Chunki bojxonaga oid adabiyotlarning hammasi ingliz tilida, rus tilida va boshqa xorijiy tillarda. Bu juda ham quvonarli holat.